So'nggi paytlarda chet mamlakatlar, xususan Rossiyaga avia chiptalar narxi keskin ko'tarilib ketgani, chipta narxi hatto 1,500 dollarga yetgani tabiiyki yurtdoshlarimizning haqli noroziligiga sabab bo'ldi. Poytaxtimizda transport vazirligi va boshqa mutasaddi tashkilotlar bilan birga o'tkazilgan yig'ilishda sotilayotgan chipta narxlarining asossiz ko'tarilishi va aholining e'tirozlariga sabab bo'layotgan boshqa muammolar muhokama qilindi. Pandemiyagacha bo'lgan davrda O'zbekistonning turli hududlaridan Rossiya Federatsiyasiga Uzbekistan Airways aviakompaniyasi haftasiga 87 ta reys bajargan bo'lsa, Rossiya aviakompaniyalari mamlakatimizning turli shaharlaridan haftasiga 97 ta reys amalga oshirgan. Hozirgi epidemiologik vaziyat sabab bu qatnovlar soni keskin kamaydi. So'nggi paytlarda mamlakatimiz va Rossiya Federatsiyasi o'rtasidagi yo'nalishlarga avia chiptalar tanqisligi, borlari ham deyarli 2-3 barobar qimmatga sotilgan yotgani ko'plab yurtdoshlarimizning e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Xususan ushbu davlatga ketish istagida bo'lgan ko'plab mehnat migrantlariga chiptalar yuqori narxlarda sotilgani haqida ijtimoiy tarmoqlarda bong urilgan edi. Afsuski, mazkur muammo hozir ham mavjud. Yig'ilishda Respublika Transport vaziri Ilhom Mahkamov shu kabi qator muammolarni aniq fakt va raqamlar orqali tahlil qilib berib, mahalliy va xorijiy aviakompaniyalar vakillari oldiga qat'iy talablarni qo'ydi. Mutasaddilar eng avvalo avia chiptalarning asossiz oshib ketishi sabablarini izohlab berishdi. Haftada 40 tagacha reys bor, 70 tagacha ba'zi hollarda. Asosiy parvozlar Rossiya Federatsiyasi bilan o'rtasida bo'lganda, mehnat muhojirlari chiqib ketishyapti shu reyslarda. Biroq 1 apreldan boshlab haftasiga bir martadan O'zbekiston Airways aviakompaniyasi va Aeroflot aviakompaniyasiga muntazam parvozlarga ruxsat berildi. Faqat 2 reysni o'zi talabni to'liq qoniqtirmayapti. Shunga asosan charter reyslarga ruxsat berildi. Shu masalan havo yo'llariga 4 million 200 mingdan o'rnatilgan narxlarga sotilgan biletlar hozirgi kunda iyul oyigacha sotib bo'lingan. Talab bo'lgani uchun bir noxolis ishtirokchilar demoqchimanki, bir martalik charter parvozlarni amalga oshirishayotganda narxlarni juda ham yuqori narxlar qo'yib yuborgani aniqlanyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'p bular mulohaza, fikrlar bildirilyapti. Shikoyatlar juda ham ko'p shu tarzda. O'shani oldini olish maqsadida Transport vazirligi tomonidan hamma ishlar harakatlar, yordam, aviakompaniyalarga ruxsat berish tartibi qisqartirish bo'yicha topshiriqlar berilgan. Shularga qaramasdan, baribir bir xil charter reyslarni amalga oshirishni tashkillashtirayotgan firmalar tomonidan biletlar narxini sun'iy ravishda oshib ketishiga 900 dollardan 1,5 ming dollargacha bo'lgan vaqtlari ham bo'ldi. Hozirgi kunda ham ko'rsangiz bo'ladi, 700 dollardan 1,200gacha topsangiz, qidirsangiz topsa bo'ladi yo sotilayotgani aniqlanishi mumkin. Afsuski, el boshiga tushgan tashvishdan, ya'niki pandemiyadan foydalanib, narxlarni sun'iy tarzda oshirib, cho'ntak qappaytirayotganlar ham bor. Bu esa o'qishga yoki davolanishga ketayotgan insonga yoxud o'sha yerlarda ishlab ro'zg'or tebratmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimizga qanchalik qimmatga tushishini tasavvur qilib ko'ring. Majlisda aytilganidek, ayrim firmalar tomonidan hattoki narxlar qariyb 4 barobarga sun'iy oshirilib, 1,5 ming dollargacha sotilgan holatlari ham bo'lgan. Bu mablag'ni topish uchun mehnat muhojiri kimdan qarz oladi yoki oilasi koriga yarab turgan chorva molini sotadimi? Buni mashaqqati o'ziga ayon. Shu bois yurtimizda faoliyat yuritayotgan aviakompaniyalarga sog'lom va halol raqobat asosida ishlash, aviatsiya sohasidagi huquqiy me'yorlarga qat'iy amal qilish bo'yicha tavsiyalar berildi. Fuqarolarimizga shuni yetkazmoqchi edimki, avvalambor avia chipta olishayotganda kassalardan olganda kassa chekini so'rashsin. Iloji bo'lsa naqd pulga emas, plastik karta orqali olinsa qoladi. Keyingi navbatda olingan bilet raqamiga qaralsin. Raqami bo'lish kerak. Bu har bitta chiptani raqami bo'ladi. Keyingi safar yana bitta maslahatim yo'lovchilarimizga hech qanaqa tilxat berishmasin. Qaytib kelsam o'zim hisobimdan qaytib kelaman degan. Aviakompaniyalarning har bitta aviakompaniya majburiyati olib ketgan fuqaroni, passajirini, yo'lovchisini agar fuqaro chegaradan o'ta olmay qolgan taqdirda o'z hisobidan vataniga qaytarib kelish to'g'risidagi xalqaro tajriba bor bundan. Asosiysi bu reyslarga ruxsat bormi yo'qligini, shaffofligini ta'minlash maqsadida Uzaviatsiya agentligi saytida ochiqdan-ochiq ma'lumotlar bor. Har bitta fuqaromiz ko'rib, qaysi kunga reysga ruxsat berilgan, qaysi biri ko'rib chiqilmoqda, qaysi biriga ruxsat berilmaganligini tekshirish imkoniyati bor.
To'g'ri, har birimiz tezroq o'z manzilimizga yetib olishni istaymiz, ammo buning uchun firibgar olib sotarlarning vaziyatdan foydalanib qolishiga sharoit yaratmasligimiz kerak. Yo'lovchilar xarid qilayotgan har bir chiptani yaxshilab tekshirib, haqiqatdan shu qatnovlar mavjud ekanligini bilgan holda harakat qilishsa, ham vaqtlari ham pullariga kuyib qolishmaydi.